assalomu alaykum qadrli do'stlar bugun xudo xohlasa juda ham kerakli foydali mavzu bo'ladi xona gullarimiz chiroyli o'sishi uchun chiroyli gullashi uchun erta bahordan to kech kuzgacha har 10-15 kunda bir marta albatta oziqalar berib turishimiz kerak va eng muhimi oziqalarni ko'p berish kerak emas har 10-15 kunda bir marta bersanglar yetadi juda ko'pchilik oziqalarim bor ekan deb shu oziqalarni xona gullari uchun har 3 kunda 4 kunda yoki 5 kunda berishadi bu juda ham katta xato bu narsa qaytanga zarar bo'ladi yana bitta muhim joyi oziqalarni me'yorini har doim to'g'ri o'lchash kerak o'sha oziqalarni tayyorlayotganlarda me'yorda adashish kerak emas misol uchun har qanaqa xona gullari uchun ozuqalarni eng zo'r me'yori bir litr suvga bir gramm uzog'i ikki gramm tayyorlasanglar bo'ladi undan ortiqcha tayyorlaydigan bo'lsanglar bu narsa qaytanga zararga ishlaydi misol uchun ochiq daladagi теплицаdagi hovlidagi o'simliklar uchun ozuqalarni me'yori ancha balandroq yuradi chunki uyoqda ma'lum foizi o'sha tuproq tarkibiga yuvilib ketadi o'sha suv quyayotganimizda tuproq tarkibiga cho'kib ketadi xona gullarimiz bo'lsa har doim tveyda o'tiradi bu yerda oziqa hech qayerga yuvilib ketolmaydi har doim tuproqni tarkibida qoladi shu uchun xona gullariga ozuqa tayyorlayotganlarda me'yoriga juda judayam ehtiyot bo'linglar bugun man sizlarga oziqani bir gramm tayyorlashni eng zo'r yo'lini tushuntirib ko'rsatib beraman bizaga mana bir dona shprits kerak bo'ladi o'zi ozuqalarni o'lchashni eng zo'r yo'li bu kichkina tarozni kichkina tarozda o'lchash lekin kichkina taroz juda ko'pchilikda bo'lmagani uchun bugungi videoyimiz xudo xohlasa foydali bo'ladi bugun man sizlarga poroshok shaklidagi quruq oziqalarni to'g'ri o'lchashni ko'rsatib beraman misol uchun mana juda ko'pchilik ishlatadigan fertika lyuks yoki kemiralyuks mana fosfat kaliya sulfat magniy uchta o'n sakkiz uchta yigirma va shunga o'xshagan boshqa oziqalarni agar sizlar 5 litr suvga tayyorlamoqchi bo'lsangiz, bu juda ham oson 5 litr suvga 1 choy qoshiqda oziqani solasizlar mana 1 choy qoshiqni to'latib oziqani solasizlar 1 choy qoshiq bu 5 gramm degani endi 6 gramm 7 gramm bo'lishi mumkin buni zarari yo'q 1 choy qoshiqda solsangiz yetadi agar sizlar 1 litr suvga tayyorlamoqchi bo'lsangiz, eng zo'ri shprit yordamida o'lchab olish hozir man sizlarga hammasini ko'rsatib beraman Bizda mana ikki miligramli shprits, biz birinchi o'rinda bu shpritsni tepa qismini kesib tashlashimiz kerak kesganda ham shu tepadagi chizig'i bilan barobar qilib kesishimiz kerak mana tepa qismini pichoqda tekis qilib kesib oldik endi man sizlarga tushuntirib beraman bu bizada ikki milligramli shprits, sizlar xohlaganingizni ishlatsanlar bo'ladi mana 1 mg va 2 mg. 1 mg degani bu 1 gram oziqa degani agar biz shetgacha oziqa soladigan bo'lsak bu 1 gram bo'ladi endi ozgincha farqi bo'lishi mumkin lekin bu juda kichkina farq hattoki bilinmaydi agar biza ikki milligramm soladigan bo'lsak bu ikki gramm oziqa bo'ladi hozir man sizlarga solib ko'rsatib beraman mana uchta yigirma oziqamizni shprits ichiga solib endi buni bir gramm qilish uchun biza ortiqchasini olib tashlashimiz kerak shu bir chizig'igacha olib kelishimiz kerak mana ortiqchasini to'kib tashlaymiz mana birgacha olib keldik albatta tepasini olib tashlaymiz va do'stlar mana shu oziqamiz bizada bir gramm bo'ladi va shuni bir litr suvga solib yaxshilab aralashtirib xonagullarimizga bemalol ishlatavuramiz aytganimdek har qanaqa o'sha quruq poroshok shaklidagi oziqalar uchun buni bemalol qo'llasanglar bo'ladi o'sha misol uchun juda ko'pchilik ishlatadigan fertika lyuks kemira lyuks ham xuddi shunaqa o'lchaysizlar o'zi dost, do'stlar xudo xohlasa keyingi videoda man sizlarga fertika luks haqida gapirib bermoqchiman chunki telegram kanalimizda juda ko'pchilik so'raydi shu oziqa haqida man sizlarga nima uchun qo'llash qana qilib qo'llash hammasini tushuntirib beraman do'stlar mana bugun sizlarga shuni gapirib bermoqchi edim albatta shrit yordamida o'lchanglar bu juda ham oson narsa mana ko'rdinglar 1 mg bu 1 gramm degani albatta tepasini kesayotganlarda shu birinchi chizig'i bilan baravar qilib kesinglar do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishguncha